Oilamizda kim qandayligini bilib olamiz hozir. Ketdi. Dada, aya, farzandlaringlar orasida kim uyquchi? Ma'nochi. Sen. Kim yolg'onchi? Men emas lekin. Kim пунктуальный? Oramizda kim ko'p jahlilar chiqazadi? Eng ko'p. Oramizda kim kam jahlilar chiqazadi? Eng zo'ri. To'xta, kimni qulog'i katta? Kim xayolparast? Kim hech qachon koladan kechmaydi? Men bizlari har dushanba dietani boshlaydi. Kimni ko'zi xira? Yig'laylik xalq dardi. Eng чистоплотный si kim? Eng dangasasi kim? Endi eng kulmatsion davr. Kulmatsion davr. Kim chiroyli va mehribon? Nima qilaylik?